Assalomu alaykum. 2019-2021 yillarda O'zbekiston Respublikasini innovatsion rivojlantirish strategiyasining ustuvor qadamlaridan biri innovatsion tadbirkorlik va startap korxonalarini tashkil qilishdir. Shu munosabat bilan bugungi video bayonotimizni aynan startaplarga bag'ishlaymiz. Startap o'zi nima? Birgina gap bilan aytadigan bo'lsak, startap bu qandaydir yangi g'oya, texnologiya yoki jarayonga asoslangan innovatsion biznes loyihadir. Hozirda turli sohalarda startap korxonalari tashkil etilayotganini kuzatish mumkin. Ularning har biri noyob bo'lgani bois, startap loyihalarini muayyan qolipga solish ham, standart biznes rejasi tuzish ham mushkul. Shunday bo'lsa-da, startapchilar e'tiborini qaratish kerak bo'lgan jihatlar mavjud. Avvalo, kompaniya asoschilari o'z kasblarining ustasi bo'lishi kerak. Negaki aynan loyiha asoschilari investorlarga loyihalarni taqdim etib, sarmoyadorlarni jalb qilishadi. Yana bir muhim jihat loyihaning muvaffaqiyati innovatsiyalarga bog'liq. G'oya qanchalik noyob va zamonaviy bo'lsa, kompaniyaning rivojlanish imkoniyati shunchalik ortaveradi. Reklamani ham esdan chiqarmasligimiz kerak. Maqsadli auditoriya uchun mo'ljallangan reklama aksiyalari loyihani yuqori marralarga olib chiqishga qodir. Va nihoyat g'oya mukammal bo'lishi kerak. Ish boshlanishidan avval g'oyani charxlab, qattiq tayyorgarlik ko'rish kerak. Yechilmagan mayda masalalar ham keyinchalik katta muammoga aylanishi mumkinligini unutmasligimiz lozim. Agar siz o'z startap loyihalaringizni rivojlantirish bo'yicha bilimlar olmoqchi, mavjud ko'nikmalaringizni rivojlantirmoqchi bo'lsangiz, sizni Innovatsion rivojlanish vazirligi huzuridagi Ilg'or texnologiyalar markazidagi Kid Science Accelerator ilmiy akselerasiya dasturida ishtirok etishga taklif etamiz. Dastur tashkilotchilari mahalliy va xalqaro bozorlarga kirishni istagan O'zbekiston, Qozog'iston, Qirg'iziston va Tojikistondan ilmiy startaplarni taklif qilmoqda. Kid Science Accelerator fan, tadbirkorlik va raqamli texnologiyalarning birlashuviga sharoit yaratadi. Bundan tashqari akselerator ishtirokchilari open data ochiq ma'lumotlar bilan ishlashni o'rgatadi. Bu ularga ilmiy loyihalar ustida faoliyat olib borayotganda zarur bo'lgan katta axborotdan foydalanish va uni olish imkoniyatini yaratadi. Joriy yilda 5 oyga mo'ljallangan Kid Science Accelerator dasturining imkoniyatlari yanada kengaydi. Mahalliy hamda AQSh, Buyuk Britaniya, Finlandiya, Hindiston, Rossiya Federatsiyasi kabi davlatlardan taklif etilgan xorijlik mentorlar ishtirokida seminar va mentorlik sessiyalari, treninglar o'tkazilishi rejalashtirilgan. Kid Science Accelerator loyihalarida olimlar bilan birgalikda marketologlar, yuristlar, iqtisodchilar va boshqa mutaxassislar faoliyat olib boradi. Kid Science Accelerator'ning ikkinchi saralash bosqichiga ariza qabul qilish muddati 15 fevralgacha deb belgilangan. Demak, imkoniyatdan foydalanishga chaqiramiz. Akselerator dasturida qatnashish shartlari bilan quyidagi sayt orqali tanishishingiz mumkin. Akseleratorda ishtirok etish bepul. Markaziy Osiyo mamlakatlaridan kelgan jamoalar uchun yo'l kira xarajatlari qoplanmaydi. O'tgan yili Kid Science Acceleratorda 60 nafar yoshlar innovatsion tadbirkorlik bo'yicha zarur bilim va ko'nikmalarga ega bo'ldilar. 20 startap kompaniyalari tanlab olindi. Bu startaplar tomonidan jami 20 milliard so'mdan ortiq texnologik mahsulotlar ishlab chiqarildi. Shu o'rinda 2019 yilda Innovatsion rivojlanish vazirligi tomonidan 2 marotaba startap tanlovlari o'tkazilganini qayd etmoqchimiz. Ilk bor startap loyihalarini qo'llab-quvvatlash va moliyalashtirish tizimi shakllantirilib, 2019 yilda 31 startap loyihalariga 28.2 milliard so'm pul yo'naltirildi. Startap ekotizimini kengaytirish maqsadida Turkiyaning ilmiy-texnologik tadqiqotlar kengashi TÜBİTAK tashkilotiga hamda AQShning O'zbekistondagi elchixonasi bilan hamkorlikda Tech Central Asia Tashkent startap loyihalar tanlovlari tashkil qilindi. Shuningdek, O'zbekiston savdo-sanoat palatasi va Birlashgan Millatlar Tashkiloti taraqqiyot dasturi bilan hamkorlikda startap tashabbuslar tanlovi o'tkazildi. Tanlov natijalariga ko'ra 33 ta startap loyihalar saralab olinib, 5 nafar g'oliblarga 200 million so'm pul mablag' ajratildi. Ilmiy ishlanmalarni tijoratlashtirishni tizimli tashkil etish asosida investorlar, tijorat banklari va ilmiy tadqiqot institutlari ishtirokida 19 ta investitsion startap kompaniyalar tashkil etilib, ular tomonidan ishlab chiqarilgan ilmiy sig'imkor mahsulotlar hajmi 17 milliard so'mdan oshdi.
Стартап лоихалар ва инновацион тадбиркорликни молиялаштириш учун Кореянинг Venture Capital Invest инвестиция компаниясы билан Ўзбекистонда венчур фондлари ташкил этилмоқда. Махалли инвестиция компанияларидан Vodiy Investments ва Astron фондлари билан стартап лоихаларни молиялаштиришда ҳамкорлик йўлга қўйилди. Yaqin kunlarda esa O'zbekiston Respublikasi Innovatsion rivojlanish vazirligi, Rossiya Federatsiyasi Fan va Oliy ta'lim vazirligi bilan birgalikda O'zbekiston Rossiya Federatsiyasi startap loyihalari uchun tanlov e'lon qiladi. Ushbu tanlovda ishtirok etish uchun innovatsion faoliyat bilan shug'ullanuvchi yuridik shaxslar Rossiya Federatsiyasining tadbirkorlik subyektlari bilan loyihani birgalikda amalga oshirish to'g'risida kelishib olishlari talab etiladi. Tanlov talablari bilan Min Innovation UZ saytining tanlovlar bo'limida tanishishingiz mumkin. Hurmatli yurtdoshlar, Innovatsion rivojlanish vazirligi tomonidan e'lon qilinayotgan tanlovlarda qatnashing va imkoniyatlaringizni kengaytiring. Innovatsion taraqqiyot yo'lida ijodiy ko'tarinkilik sizni tark etmasin.